Aytgincha, ey ko'zgu, dunyodagi eng chiroyli qiz kim? Dunyodagi eng go'zal va eng chiroyli qiz sensan, faqat sen. Ibi, o'lay. Ana Instagramdagi chiroyli qizchalarizchi? Ular barchasi effekt. Ular montaj qilib yuzlarini to'g'rilab qo'yishadi. Sen tabiiy chiroylisan. Shunchalik ham chiroyli bo'lamanmi? Chiroyingga ehtiyot qil, ko'z tegmasin. Ey so'ta qizi, bir soatdan beri dadang chaqiryapti. Nima qo'tirsanlar, ha? Ko'zga ko'z o'ynaysan menga detski banetkalar. O't! Uzr, oyijon. Uzr, ayajon. Ming bor uzr. Ey ko'zga to'xta. Dunyoda eng chiroyli kim? Siz chiroyli, ayajon. Faqat siz. Xudoga shukr. Kelinimdan chiroyli bo'lsam bo'ldi. Shu chiroyimga bitta isiriq tutatib yuboraymikin, a?